Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kanalimizda ashaddiy obunachilari. Xo'p, hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga seshanba, 2025-yil. Boburjonni qo'rasiga Qirg'izistondan yangi partiyada qo'ylar tushishni boshladi mana. Oldinroq o'tgan dalada edi bular. Dalada edi. Tushirganda o'sha 1,5 oy, 2 oy oldin o'tgan o'sha baldag'i bilan, pechati bilan, faqat sariq sovliq. Sariq sovliq. Ikkita Isuzu'da mana. To'la. Bo'ldi. Kuzatib tursa, xudo xohlasa, qo'llab quvvatlab bitta bitta tushirib oladi. Tushmasa Nodir aka, qo'shib. Atma, mana yoqqa tushiringna. Ash seni oldindan mana yerdan tushsang, mana yerdan. Mana qo'zg'alib. Mana, hurmatli obunachilar. Yangi partiyasini qarab turib. Boburjon faqat arashan ekan a? Hammasi arashan, katta yeri so'zlar. Chislalarni ham aytib ketinglar, chislalarni ham aytib ketinglar. 16 dekabr. 16 dekabr. Mana, hurmatli obunachilar, mana. Gap bo'lishi mumkin emas, mana, hurmatli obunachilar. Mana. Yangi elita bo'ldi. Hurmatli obunachilar. Mana. Qo'ylar suyakli suyakli variantidan ekan, hurmatli obunachilar. Elita bo'g'oz qidirilgan bo'lsa, Narxi hozircha chiqqani yo'q. Ekranda nomerlar qoldiramiz, xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Narxi chiqqandan keyin. Ha, Boburjon to'liq ma'lumotini narxi chiqqandan keyin Buni moynada tushirib olamiz, ichkarida video obzor qilamiz. Qilamiz. Ma'lumotlarni beramiz. Beramiz, xudo xohlasa. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana. Hurmatli obunachilar. O, ana shu qo'yga qarang. Yuzlarini qarang. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyamiz mana. Videoni boshidan layklarni bosib, obuna bo'lib, Boburjon gaziga bos deb turishardi. Qori. Mana, hurmatli obunachilar. Mana. Suyalik variantlardan yetib ketdi mana. Mana. Boburjon beyda soni nechta? Boburjon Soni 100 ta beyda. Rolni 100 ta qo'yib bor. 100 ta. O labodag'ini. Hurmatli obunachilar, mana qo'ylarni ham qamab oldik. Mana. Mana. Qo'ylar qamab oldik. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Yangi partiyalardan xudo xolasa haligi bankaga bekitganlarimiz sekin-sekin ochyapmiz. Ochilyaptimi? Oldinroq, ha, Qirg'izistondan oldinroq o'tkazilgan, hammasi pechati bilan Arashan qo'ydi, toza zo'ridan, liniyaligidan keladiganlarga zo'rlardan olib keldik. Hop, Boburjon, Soni siyroq. boshidan alik qilaylik. Narxi bugun chiqadimi, narxi bugun chiqmaydimi? Narx hozir endi o'shani kutyapmiz biz, aniqdan svyaz kelishini. Ha. Narx chiqsa unga qarab xudo xolasa Unga qarab narx belgilanadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, ekranda nomerlar qoldirib qo'yaman baribir. Ha, ekranda nomerlar qolsin. Ekranda nomer qoldirib qo'yaman baribir. Mana. Lekin Boburjon suyali variantidan ketdi. Katta, endi 90 1 metr orasidan qo'ya olaman deganlar kelaveradi. Yetuk bo'g'oz hammasi. Yetuk bo'g'oz sog'liqlar 100 ta bir pachka. 100 ta bir pachka. Yangi qo'y biznesini boshlayman degan biznesmen akalarimiz bo'lsa, 100 tasini bitta olaman degan obunachilar bo'lsa ham kelishaveradi. Narxi yo'lida. Narxi yo'lida. Narxi yo'lida. Gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasa hurmatli obunachilar. Liniyalik videoni boshidan like, kommentga Boburjon gaziga bos, otangga rahmat deb tursalar bo'ldi. Boburjon? Поддержка sizlardan. Bonuslaringiz ham jay-jayda turibdimi? Joy-joyida turadi, bizda o'zgarish bo'lmaydi. Bonuslari ham jay-jayda hurmatli obunachilar. Joy-joyida. Bonuslar o'zgarmaydi. Mana. Boburjon, u tarafdan qo'ylarni ham ma'lumotini berasizmi? U tomondagini ham beramiz. Hurmatli obunachilar, lekin qo'ylar tavsiya qilib qolaman. Ya suyakli variantlardan ekan, hurmatli obunachilar mana. Hurmatli obunachilar, Boburjonni qo'rasi shu bugunga 16-dekabr kuniga qo'ralab to'ldi. To'la. Boburjon, Narxi ham yo'lida, xudo xolasa. Narxi yo'lida. 4 million so'mdan chertib tanlab zo'rini olishaveradi. 4 million so'mdan 10 taga bittami? Hali ham? 10 ta olaman degani bo'lsa qarang. Qo'l tashla. 10 ta olaman desa, bonus, undaqasi hech kerak emas. В общем, 10 ta olaman desa, u tanlab oladi 3 million 800 dan bo'ladi gapga. Bor baraka, joningiz sog' bo'lsin, ey Boburjon. Tanlab zo'rini olishaveradi. Soni serap xudo xolasa. Hop, 3 million 800 ming 3 so'mdan million 800 ming so'mdan donaga ham optimga ham ketaveradi. Donaga ham optimga. Donaga ham optimga. Bunaqasi faqat Bobur arzonchida bo'ladi. Like, Like, comment, tas. Поддержка yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Gap bo'lishi mumkin emas mana Boburjon. Mana 3 million 800 ming so'mdan donaga ham optimga ham ketaverar ekan. Qo'rada qo'ylar serob. Hop, o'zingiz bilasiz, Boburjonni qo'rasida onlayn savdo yo'q. Kelib ko'rib, ko'z bilan mana hurmatli obunachilar. Mana 3 million 800 ming so'mdan bo'g'oz sovliqlar mana. Mana. Boburjon, endi bugungi videolarimiz shularmidi? Bugungi videolarimiz shular. So'ng like, comment, tas bosib, videoni oxirigacha ko'rgan barcha-barchaga rahmat. Endi qisqa va lo'nda qildim. Qisqa va lo'nda. Yangi partiyalarni endi kelib tushganlarni chisla vaqti hammasini Qo'yildi. aytib qo'yildi. 24 soat quramiz ham ishlaydi, 24 soat nomerlar ham Nomer qoldirib qolma. Administratorlarga bog'lanib, bemalol ma'lumotlarni olaverasizlar. Aloqaga Biz o'zimiz chiqaverasizlar. qo'radamiz, kelib tanlab olaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.